Assalomu alaykum YouTube kanali tomoshabinlari, qadrdon do'stlar, ayni vaqtda biz Andijon viloyatidan Chekat tumanimiz. Tom yopish necha pulga tushadi? Uy qurish qancha bo'lyapti? Bu yerda 5 xona va dushlari bilan tushgan uy proyektini va necha pul ketgan haqida ma'lumot beramiz. Hozir Tomni turibmiz. Tom haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Qadrdon tomoshabinlar, to'sinlar 50 sm tashlangan, to'sin mana 4ga 14 hisobida listi va yog'ochda 98 ming so'mdan olingan ekan. Umumiy to'sinni nechta ketgani haqida to'g'risi ma'lumotimiz yo'q. Mana bu yog'ochlarni esa 5 metrliklarini 65 ming so'mdan xarid qilishgan. O'rtachalari shunaqa bo'ladi va uni uchlarini ham mana bunday havollarga umuman olganda u o'rtadagilarga, pastdagilarga ishlatib ketilishgan. Shunaqa 105 ta to'sin ketgan ekan. Mana ma'lumotni ham olyapmiz. Terashlipovkasi kvadratda 20 ming so'mdan, xizmat haqqi esa shu tom yopishni ichida mana ko'rishingiz mumkin. Qalinlari bu yerga ishlangan bo'lsa, uchlari bu yillarga ishlatib yuborishgan. Xo'p, qadrli tomoshabinlar, endi 4 metrlik to'sinlar ham juda ko'p ketgan. Bu haqida ham ma'lumot beramiz. 14 ga 3,5 buni 60 ming so'mdan olishgan, 6 metrligini esa 3,5 ga 12 bo'lgan 80 ming so'mdan xarid qilishgan. Xo'p, rekaga to'xtaladigan bo'lsak, rekamiz 5 santimetrga 3,5 metr, buni 7 ming so'mdan olishgan, shiferni avvalroq bo'lishgan ekan, lekin hozirgi narxi esa 42 ming so'mdan. Xo'p, tomni umumiy kvadraturasi 250 kvadrat va shifer bu yerga 200 ta ketyapti. Shlipovkani aytib o'ting narxlarini. Qadrli tomoshabinlar, zardivorga alohida narx olinar ekan. Chep, zardivorga necha pul g'ish qurilishi? Xom g'ish qurishar ekan 500 so'mdan. Mana bunday murlarga esa alohida narx qo'shiladi. Qadrli tomoshabinlar, billar mana zardivorlar qurilgan. Uyga umumiy hisobda necha pul ketgan, shular haqida ham ma'lumot berib o'tamiz. Albatta videoni so'ngida hozir tushib, uy proyektini sizga ko'rsatib o'tkazamiz. Tom dedik, tomdan ma'lumotlarni oldik-da va sizga taqdim etyapmiz. Pastga tushirib, uy proyekti bidonga qancha ketgan? Xo'p, gazabloyda urilgan, gazabloydaga qancha pul ketgan va tomga necha pul sarflanyapti? Shu haqida ham ma'lumot berib o'tamiz. Mana bunday holatda videoyimiz manfaatli bo'ladi degan umidamiz. Like bosing, izoh yozing va do'stlaringizga ulashing. Demak, biz pastga tushib, to'liq ma'lumotni berib o'tamiz. Qadrli tomoshabinlar, biz pastga tushib oldik, uy proyektini ko'rsatamiz. Tashqi fasad 20 metr. Hozir ish holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Uyimiz 5 xona va dushdan iborat bo'ladi. Bu yoqda ham, bu yoqda ham mehmonxona bor. Albatta, yorug'lik uchun mehmonxonaga ikkita deraza qurilgan va betonimiz 1 metrdan 1.30 ekan betonimiz. Betonga qancha rasxod ketgan, shular haqida ham to'liq ma'lumot beramiz. Gazabloy 12 qator o'rgan, shu haqida ham ma'lumot beramiz. Darvozaxonaga to'xtaladigan bo'lsak, kichkina eshik 90 santimetr, o'rtada ustuni bor va umumiy darvozaxonasi, katta darvozaxonasi 4 metr. Umumiy hisobda 6,5 metr bo'lgan, albatta temir xori to'silgan, o'rtaga ustun tashlanmagan. Xo'p, o'ng tomonimizda mehmonxona bor, 7 metrga 3,5 metr bo'lib joylashgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerga ham yorug'lik uchun ikkita katta deraza, ichki tomondan ikkita bitta deraza esa tashqi tomondan joylashib o'tilgan. O'rtada koridor, mana ko'rishingiz mumkin, 3ga 3,5 metr, bunisi esa 5,5 ga 3,5 bo'lib tushgan, gazabloyda urilgan. Mana ko'rishingiz mumkin, betoni ham 1.30 atrofida. Bu yoqqa to'xtaladigan bo'lsak, hozir bu proyektga to'xtaladigan bo'lsak, bu yoqda 7 metrlik mehmonxonasi va bu bolalar yotoqxonasi, buni razmeri 3,5 ga 4,5. Mehmonxona doimgidek 7 metrga 3,5 metr bo'ladi. O'rta koridorimiz esa 3 metr bo'lgan va uzunligi 8 metr. Yotoqxona 5,5 ga 3,5 va dushovoy kabinalari bilan. Dushovoyni razmeri esa ko'rishingiz mumkin, 2 metr qilib qo'yilgan. Albatta
o'zlarini tabiiy qarab bu yotoqxonasi to'sinlar 50 santimetrga tashlangan listva yog'ochda 98-95 da yog'och ketgan bu oshxona. Bu oshxona 3.5 ga yo'q 3 ga 3.5 hisobida qurilgan. Mana bunda konteyner temirlardan qorilar qilingan ustalar o'zlari qilib berishgan. Qadrdon tomoshabinlar, endi sensatsiya holatiga keladigan bo'lsak, bu yerga necha pul ketdi? Shu haqida ma'lumot beramiz. 2 ta mehmonxona, 2 ta yotoqxona, 1 ta bolalar xonasi va 1 ta oshxona ko'rsatib o'tdik. Bitonining umumiy summasi 40 million so'm rasxod ketgan ekan. Xo'p, gaza blok 2400 ta ketgan va pena blok 1000 ta atrofida ketgan ekan. Bunga mana ko'rishingiz mumkin. Gaza blokining narxi esa 18 mingdan, hozirgi kunda 20 ming so'mdan bo'lgan. Pena blok 10 ming so'mdan olingan, ya'ni taxminan 1000 ta ketgan. Ustiga haqqini ham aytib o'tib ketamiz, qadrdon tomoshabinlar. Bundan tashqari sesmasi bor. 12 li armatura olingan. 8 million so'mga 12 li armatura olingan ekan. Hozir armaturaning narxi bizga ma'lum emas. Xo'p, mana bunday regillarga, sesma poyezdlarga umumiy hisobda 5 tonna sement ketgan va 8 million so'mlik armatura ketgan. Gazablokni urishi va sesma poyezdlarni aylantirib qo'yishiga 22 million so'm usta haqi to'langan ekan. Mana ko'rishingiz mumkin, tom qismini esa o'zingiz hisoblab olasiz. Ya'ni tomga taxminan 4.5 ming, xo'p, taxminan 5.5 ming dollar ketyapti. Qadrdon tomoshabinlar, umumiy hisobda 40 millionga 170 million bo'ladigan bo'lsa, 110 million bo'ladi. 110 millionni taxminan 9 ming deydigan bo'lsak, 14.5 ming, ya'ni taxminan 15 ming dollar pul sarflanyapti uy shu holatiga kelishiga. Ma'lumotimiz sizga manfaatli bo'layotgan bo'lsa, like bosib bizni qo'llab-quvvatlab turasiz deganimizni aytamiz. Shuna biz qilayotgan mehnatimiz ko'pchilikka yetib boradi.